Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Aziz birodarlar, talabalar, tabobat ixlosmandlari. Imom Suyuti rahmallohning Tibbun Nabaviy kitoblarini audio tarjima sharhlashda davom etmoqdamiz. O'tgan darsimizda vegetarian o'simlik mahsulotlarini bemorga berish mavzusida so'z yuritgan edik. Bugungi audio darsimizda bemorga bajariladigan kichik tibbiy xizmatlar mavzusi bo'ladi. Inshaalloh. Boshni bog'lab qo'yish mavzusi. Ibn Abbos aytib beradilarki, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'zlarining so'nggi bemorliklarida chodirlaridan boshlarini bog'lagan holatda chiqdilar. Uzot minbarga chiqdilar va Allohni mazh etdilar. Hadisning to'liq shaklida Allohga hamd sanolar aytishlari to'liq keltirilgan. Ushbu hadis to'liq shakli Imom Buxoriy rahimahullohning hadislar to'plamida kelgan deydi muallif. Muhammad sallallohu alayhi va sallam boshlarini qattiq qilib tugib bog'lab qo'yishni demak odat qilgandilar. Mana shunday tugib bog'lab qo'yardilar dedi. Mana shu bog'lashlari bilan o'zlarini boshlarini himoya qilardilar va og'riq ketardi dedilar. Mana bu yerda bir oddiy ko'rinsa-da bosh og'rig'ida boshni aylanasiga bog'lab qo'yish amaliyoti ko'rsatilmoqda va shu usul orqali bosh og'riqlari ham qolishi mumkin ekan. Albatta, bu yerda sharh o'rnida aytish kerakki, har qanday bosh og'riqlarida ham ushbu usul kor qilmasligi mumkin. Albatta, bu yerda bosh og'rig'ining sabablarini bilmoq darkor. Aniqlash kerak bo'ladi. Ko'pincha o'zim aytaylik, bemorlik tufayli shamollashlarda mana aytaylik, mana grip holatda ham bosh og'riq paydo bo'ladi. Bosh og'rig'iga tanadagi infeksion agentning ishlab chiqargan toksinlari hisobiga, intoksikatsiya hisobiga ham butun badanda zirqirash kabi boshda ham og'riq bo'lishi mumkin. Ba'zi holatlarda bosh og'riq ko'proq holatlarda qon tomir bilan bog'liq bo'ladi. Qon tomirdagi qisilishlar, torayish hisobiga qon bosimining bosh miya ichidagi bosimi oshishi yoki aksincha pasayib ketishi. Umumiy arterial qon bosimining pasayib ketishi ham yoki ko'tarilib ketishi ham bosh og'riqqa sababchi bo'lishi mumkin. Ko'p holatda inson holsizlanib qolganda biror bir kasallik tufayli qon bosimi ayniqsa tushib ketganda ham bosh og'rigan holat bo'ladi va bunda o'zim ham boshimni bog'lab olaman va bunda bu og'riq ancha ketadi. Bu yerda qon tomirlar biroz qisilishi va o'sha joydagi qon bosimi me'yorlashishi kuzatilsa kerak, vallohu alam. Mana shunday qilib tabiiy yo'l bilan ham bosh og'rig'ini vaqtincha yoki tuzalguncha umumiy holat asosiy sabab ketguncha shunday bosh og'riqni ketkizish mumkin ekan. Keyingi mavzu ostidagi mavzu bu boshni qirish, sochni qirib tashlash. Imom Buxoriy rahimahulloh ushbu mavzuda bir qancha bob ajratgan ekanlar. Kab ibn Ajradan shunday bir narsani aytadilar. U kishi aytdilarki, Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning zamonlarida men minbarda turgan edim. Shunda bir mening sochlarimdan bir bit sakrab tushdi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam, bu sendanmi dedilar. Men ha deb javob berdim. Shunda uzat aytdilarki, sochingni qirib tashla. Sochingni qirib olib tashla dedilar. Ushbu hadis ham
İmam Buxoriy rahimahullah'dan kelgan ekan. Muallif aytadilar, boshni qirish bosh terisining poralari, ya'ni teshiklari ochilishiga yordam beradi. Bu bosh og'riqlarini ketkizadi. Umumiy olganda boshni himoya funksiyasini bajaradi. Ibn Abbos mana shu fikrda edilar va hattoki bo'yinni qirish o'sha bo'yin sohasini mustahkamlaydi deganlar ekan. Boshni qirish bosh terisini, shu sohadagi a'zolarni qon aylanishini yaxshilaydi. Oziqa kelishini ta'minlaydi, yangilanadi, yangi soch ildizlaridan yangi soch o'sib chiqadi. Hattoki mana bo'yin sohasida qirish ham o'sha sohani mustahkamlaydi degan Ibn Abbosning fikrlari bor ekan. Bu narsa haqiqatan tasdiqlangan. Yosh bolalarni mana tug'ilgandan keyin sochini qirib olish bor. Albatta bunda ehtiyot bo'lish kerak. Chaqaloqlarning terisi juda nozik. Hech bo'lmaganda kaltalanadi. Biroz keyinroq o'sha kichkina holatda ham aytaylik bir necha yoshlik chaqaloqlarda ham sochini qirib olsa, yangi chiqqan soch mustahkam bo'lib o'sadi. Bolaning umumiy o'sishi, rivojlanishi, hattoki aqliy va ko'rish holatlariga ham ijobiy ta'sir qilingani shunday ta'sirlari ilmiy ham isbotlangandir. Navbatdagi mavzu bu bemorlik holatida hidlaydigan ba'zi mahsulotlarni qo'llash. Bu yerda tabak deb keltirilgan, to'g'ridan to'g'ri tarjima qilsak tamaki, uni demak hidlash borasida Ibn Abbos aytadilar Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mana shuni hidlash mahsulotini qo'llar edilar. Bu bilan barcha qo'shiladi. Ya'ni bu fikrni hamma tasdiqlaydi demoqdalar. Bu demak shubhali narsa emas. Ushbu narsani hidlaganliklari shifo uchun bo'lsa ajab emas. Bu yerdagi aynan hidlash tamakisi degan ibora shuni anglatadiki, u narsani o'sha tamakiga o'xshash narsani bir bo'lagini olib burunga qo'yiladi. Bu mahsulot ko'pincha uyquni keltirish va tinchlantirish uchun qo'llaniladi. Aynan mana shu jihatidan tabiblar ba'zida burunning ustki qismi, pastki qismi aniqrog'i va labning ustki qismiga binafsha yoki boshqa gullarning moylarini qo'yishadi. Mana ko'rib turibmizki, maqsad bu yerda tinchlantirib, uyqu berish. Bu qandaydir kayf holatda, mast holatga o'tish, ya'ni aqlni kesaydigan holatga o'tish emas. Shu uchun buni bir xamir ko'rish yoki bir harom deyishga aytolmaymiz. Bu yerda o'sha tinchlantiruvchi uyqu dori vositasi sifatida mana shunday qo'llanilgan. Har bir narsani bilamiz, me'yori bor. Biror bir narsani ko'p miqdorda qo'llanilsa zahar bo'lishi mumkin, kichkina miqdorda u dori vositasi bo'lishi mumkin. Keyingi mavzu bu bemorni yuvintirish. Sahih Buxoriyda tasdiqlanadiki, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam buyurardilarki, qachonki ular bemor bo'lgan holatlarida 7 ta meshni suvga to'ldirib, ustlaridan quyishga buyurardilar. Zero bu amaliyot insonni tanasini, ayniqsa bemor insonni jonlantiradi, uning uyqusini yaxshilaydi va ichki a'zolarini mustahkamlaydi deganlar. Mana Imom Suyuti rahimahulloh mana shunday bemor bo'lsa-da uni yuvintirib turish ko'p foydali ekanligini aytmoqdalar. Darhaqiqat bunga izoh bersak, bemor kishining agar demak uni ham holatini bilish kerak, qanaqa kasallik, kasalligini zo'raytirib yubormaydigan holat bo'lish kerak. Har qanday bemorni ham aytolmaymiz, lekin uni tozalab turish
tanasını yuvintirib turish, teri o'sha teshikchalarini ochilishi, teri orqali odatda bizning nafas olish jarayonimizning 1% atrofida amaliyot o'tsa, demak bizning terimiz ham nafas olsa, chiqindilar chiqishi oson bo'ladi. Tanamizdan chiqindilar chiqsa, demak tuzalish oson bo'ladi. Nafas olish va tetiklashish kuzatiladi. Reflektor ta'sir ham bor. İçki azolatını kuvvet beradi, kuvvetleydi. Suvning ta'siri beqiyos. Mana shunday demek usullarda davolashga qo'shimcha bir demek ameliyatlar qo'llangan ekan. Bazı holatlarda bemorlarga rus tilida xolodnoy obtiraniya deydi. Yoki sochiqni olib namlab turib tanasini, terisini bir yurgizib tozalab chiqish amaliyoti ham bor. Mana shu holatda ishqalab terisini tozalanganda o'sha sohada reflektor tarzda qon aylanishi yaxshilanadi. A'zolarning ichkari sohalarida ham qon aylanishi yaxshilanadi. Bemor ancha tetiklashadi, kuch quvvatga kiradi va bu u uchun foydali bo'ladi. Ushbu qismini biz shu bilan hozircha yakunlaymiz, qisqaroq dars qilamiz. Navbatdagi darsimiz bemorni yoniga kirish. Ya'ni bemor kishini ziyorat qilish borasida bo'ladi inshaalloh. Xato kamchiliklarimiz bo'lsa, manzur tutgaysiz. Muvaffaqiyatlar bo'lsa bu Allohning inoyatidan. Navbatdagi darsda didor ko'rishguncha xayr deb qolamiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.